Губкин номадаги Россия Давлат нефть ва газ университетининг Ташкент шаҳридаги филиали. Мазкур хориҷий олий таълим муассасаси томонидан пандемия шароитида масофавий таълимни ташкил этиш борасида муҳим ишлар амалга оширилмоқда. Айтиш керакки, тугалланган ўқув йилининг 2-семестрида филиалда талабаларни масофавий таълим шаклига ўтказиш қисқа муддатларда амалга оширилди. Шубхасиз, мазкур жараёнда энг аввало профессор o'qituvchilarni raqamli texnologiyalardan keng foydalanishi, kasbiy mahoratini oshirish bilan bog'liq muammoli holatlar yuzaga keldi. Amalga oshirilgan bu ishlar qolaversa filial xodimlarining jon kuyarligi, yuqori malaka va ilmiy salohiyati neft va gaz sohasida talab yuqori bo'lgan 7 ta yo'nalish bo'yicha 1034 nafar talaba bilan 212 nomdagi fanlarni o'zlashtirish doirasida 2019-2020 o'quv yiliga rejalashtirilgan ishlarni muvaffaqiyatli yakunlash imkonini yaratdi. Shu jumladan 253 nafar talabamiz oliy ta'lim muassasamizni tugatib, ish yo'nalishi bo'yicha neft-gaz korxonalariga joylashtirish jarayonini boshladi. Tabora yaqinlashib kelayotgan 2020-2021 o'quv yiliga tayyorgarlik butun ta'lim tizimini masofaviy shaklga o'tkazilish bilan bog'liq qator o'ziga xosliklarga ega bo'lyapti. Bugungi kunda kelib yurtdoshlarimiz masofaviy ta'limning insoniy, ijtimoiy mavqei va kasbiy faoliyatidan qat'iy nazar hayotning barcha davrlarida bilim olish va undan foydalanish uchun sharoit yaratilishi, nogironlik bo'lgan insonlar uchun teng imkoniyatlarni ta'minlanishi, kichik qishloq va shaharlarda yashovchi insonlar ham samarali bemalol foydalana olishi, o'qish vaqtini tanlash, mavjud o'qish vositalari va ma'lumotlar manbalaridan foydalangan holda mustaqil ta'lim olish imkoniyati yaratilishi kabi afzalliklari haqida anchagina tasavvurga ega bo'lib ulgurishdi. Mana 3 yildirki ta'lim tizimini ErguKanet xalqaro platforma orqali amalga oshirib kelyapmiz. Bu degani ErguKanet xalqaro universitet Moskva shahrida joylashgan va Toshkent filialini inobatga olgan o'qituvchilari, talabalari dars kesimida, amaliyot kesimida, o'quv reja kesimida, davomat kesimida, mashg'ulotlarni o'zlashtirish kesimida, hamma o'quv uslubiy majmualarini kesimida joylashtirilgan. Yaratilgan talabalarning shaxsiy kabinetlari esa ularni professor o'qituvchilar bilan yakka tartibda dialogi kabi guruhda onlayn mashg'ulotlarni tashkil qilish, talabalarning bajariladigan topshiriqlarini orqali ularni o'quv materiallarini ishchi o'quv dasturlari muvofiq o'zlashtirilishini nazorat qilish imkoniyatini beradi. Chatda talabalar bemalol bevosita professor o'qituvchilar bilan savol-javob, murojaat qilish va tegishli maslahatlar olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bitiruv malakaviy ishlar himoyasida ham videokonferensiya ko'rinishida Toshkent, Moskva va boshqa shaharlarda bo'lib turgan komissiya a'zolarida ishtirokida masofada o'tkazilishi ta'minlandi. Jarayonda ilg'or hamda samarali usullardan foydalanilyapti. Joriy yilda mazkur oliy ta'lim muassasasiga odatdagiga qaraganda 300 ta ko'p hujjat topshirildi. Aytish lozimki, 2020-2021 o'quv yilida Vazirlar Mahkamasi qarori asosida filialga 345 ta kvota ajratilgan. Shundan 225 tasi kunduzgi o'quv shakli uchun. E'tiborli jihati, joriy yilda birinchi marotaba kechki ta'lim yo'nalishi yo'lga qo'yilmoqda. Bu yilgi hujjat topshirish jarayonida bitta o'ringa 21 ta abituriyent to'g'ri keldi. Tanlov darajasi yuqori bo'ldi. Ko'rinib turibdiki, soha sirlarini egallashga intilayotgan yoshlarning qiziqishi yildan yilga ortib bormoqda. Masofaviy ta'lim shaklida o'tilishi karantin sharoitida barcha turdagi amaliyotlarni tashkil qilish imkoniyatini berdi. edu.gubkin.ru platformasida amaliyot o'tash bilan bog'liq barcha amaliy materiallar taqdim etilib, talabalar real vaqtda tartibli tarmoqda amalga faoliyatini olib borayotgan korxonalarda kechayotgan jarayonlarni kuzatish, o'rganish va tahlil qilish imkoniyatiga ega. Ular keyinchalik amaliyotda qo'llanadigan ishchi kasblarini o'zlashtirish uchun nazariy materiallarni to'liq hajmda oldi va natijada kurs va diplom loyihalari uchun ishonchli materiallar va amaliyot bilan tekshirilgan bilimlarini, eng kerakligi amaliyotdagi bilimlarini qo'lga kiritdi. Texnologiyalar
har bir oliy ta'lim muassasasiga o'ziga noyob ta'lim muhitini yaratish imkoniyatini beradi. Ta'limni masofadan tashkil qilish unga qilinadigan xarajatlarni qisqartirmaydi. Balki qaysidir ma'noda ularni ortishiga olib keladi, chunki u oliy ta'lim muassasasini moddiy texnik bazasini takomillashtirish, professor o'qituvchilarni malakasini oshirish kurslarini tashkil qilish, video mashg'ulotlar va virtual laboratoriyalar elektron bazasini yaratish xalqaro axborot resurslarini internetdan foydalanishni taqozo qiladi. Oldimizda muhim vazifalar turibdiki, ularning muvaffaqiyatli hal etilishi masofaviy ta'limni rivojlantirishni belgilab beradi va OTMda korporativ madaniyatini rivojlantirishini imkoniyatini beradigan axborot ta'lim muhitini takomillashtirishimiz kerak. Ta'lim oluvchi va ta'lim beruvchilarni media savodxonligini oshirishimiz kerak va talaba yoshlarni ijtimoiylashtirish samaradorligini oshirib, buning uchun vatanparvarlik va qat'iy fuqarolik pozitsiyasini shakllantirish kerak. Har bir talabani yuksak ma'naviyatli shaxs sifatida tarbiyalashga qaratilgan onlayn ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni miqyosida va kamrog'ini oshirishimiz shart. Bitiruvchilarni ish bilan ta'minlash masalalarida alohida e'tibor qaratilib, ular uchun bo'sh o'rinlarni onlayn yarmarkasi tashkil qilib va shaxsiy raqamli profillarni yaratishimiz zarur. Har qanday muammoni yechimini topishga kuchimiz ham, bilimimiz ham yetishi shubhasiz. Universitetda 7 ta ta'lim yo'nalishida mashg'ulotlar olib boriladi. Geologik qidiruv texnologiyasi, neft va gaz quduqlarini burg'ulash, neft qazib olish obyektlaridan foydalanish va texnik xizmat ko'rsatish, gaz ishlab chiqarish obyektlarini, gaz kondensatini ishlatish va texnik xizmat ko'rsatish, yer osti omborlari, neft, gaz va qayta ishlangan mahsulotlar uchun transport va ombor xonalarni ishlatish va ulardan foydalanish, quvurlar transport tizimi obyektlarini qurish va ta'mirlash, iqtisodiyot o'quv yo'nalishi, korxona va tashkilotlar iqtisodiyoti, kechki o'quv shaklida geologik qidiruv texnologiyasi, neft va gaz biznesi o'quv profillari, neft va gaz quduqlarini burg'ulash, neft qazib olish obyektlaridan foydalanish va ularga xizmat ko'rsatish, gaz ishlab chiqarish obyektlarini, gaz kondensatini ishlatish va texnik xizmat ko'rsatish, yer osti omborlari, quvurlar transport tizimi obyektlarini qurish va ta'mirlash kabi o'quv shakllari mavjud. Bugungi kunda neft-gaz sohasi tobora rivojlanmoqda. Sohaga raqamli texnologiyalar kirib kelyapti. Raqamli kon loyihalari ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq qilinmoqda. Universitet tomonidan barcha texnik yo'nalishdagi oliy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot institutlari, markazlar bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Mutaxassislar maqsadli ravishda tayyorlanyapti. Buning uchun tizim yo'lga qo'yilgan. Eng muhimi talabaning ish o'rni u birinchi kursda o'qiyotganidayoq aniq. O'qishni tamomlagan talaba hech qachon ish qidirmaydi. To'g'ri, o'zi bevosita amaliyotda bo'lgan, tajriba oshirgan korxonasiga mustaqil malakali mutaxassis bo'lib kirib boradi. Shu sababli professionallardan o'rganish fan va ta'lim integratsiyasini ta'minlash mezoni bo'lmoqda. Ta'lim dargohida tahsil olayotgan talabalar o'qish barobarida yirik loyihalar amaliyotida ham ishtirok etadilar. Bu esa ulardagi dastlabki malakani shakllantirib, mustahkamlab boradi. Universitetda yoshlarni bilimga rag'batlantirishning zamonaviy tamoyillari ishlab chiqilgan. Buning uchun 5 turdagi stipendiya tashkil qilingan. Mazkur muhim imkoniyat talabaning o'z ustida mukammal ishlashini ta'minlaydi. O'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan bo'lg'usi mutaxassislar yaratilgan imkoniyat hamda rag'bat tufayli hatto xalqaro olimpiadalarda g'oliblikni qo'lga kiritishmoqda. Rossiya, Isroil davlatlarida o'tkazilgan tadbirlar bu boradagi fikrimizning dalilidir. Neft-gaz sohasini raqamlashtirish bugungi kunning dolzarb vazifasi. So'nggi yillarda geologiya sohasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Geologiya qidiruv ishlarini yanada kuchaytirish, yangi konlarni izlab topish kabi ko'plab ustuvor vazifalar belgilab olindi. Bu esa yosh malakali mutaxassislarni yetkazib berish ko'lamini yanada kengaytirishni taqozo etadi. Gubkin nomidagi Rossiya davlat neft va gaz universitetining Toshkent shahridagi filiali ulkan loyihalar ishtirokchisiga aylanadigan yigit-qizlarning zamonaviy bilimlar egalari, sohaning malakali mutaxassisi bo'lishi uchun mustahkam poydevor yaratmoqda.